Man sizlar bilan dardlashmasam, kim bilan dardlashaman? Ishonasizlarmi, yo'qmi, nechta няня man O'zbekistondan Toshkentga olib keldim. Dahshat, bittasi ham bizga to'g'ri kelmayapti yoki bizga to'g'ri kelyapti, biz ularga to'g'ri kelmayapmiz. Ish qilib, necha kundan beri mana shunaqa yuribman, aeroportma aeroport. Hozir yana aeroportga keldim, yana yangi няня kutib o'tiribman. Reysam задержка bo'lib qoldi. 3-4 soatdan beri mana shu aeroportda o'tiribman, Dubayda, yangi няня kutib. Xudo xohlasa, bu safar bizga to'g'ri kelsa, hammamiz baxtli bo'lib, xursand bo'lib yashardik, butun oilaviy. O'g'lim judayam bir aktiv, energiyaga boy bola, shu uchun ko'p няня lar ko'tara olmayapti.